bazan ko'p topdim de, bazan esa kam. Mol davlat ustida ko'z bo'lmasin nam. G'am chekkan odamga eng oliy malham. Oilasi tinch bo'lsin, bo'lsin mustahkam. Bunday baxt topganlarga omadlar yordur. Mustahkam oilada kelajak bordir. Agar ayol bo'lsa oilaning baxti. Oila but pok bo'lsa erkakning axti. Farzandlarda bo'lsa ajdodlar shaxti. Qurg'onida qurmasa tarix daraxti. Ko'ngillari hamisha fasli bahordir. Mustahkam oilada kelajak bordir.